Hammaga salom, sizlar bilan men Jasur. Xush kelibsiz mening yangi videomga. Bu videoda biz parkur o'ynaymiz. Mana, короче, parkur. Mana unda ketdik akalar o'tishga. Biz bugungi videoda parkur o'tishimiz kerak demoqchi edim, tushib ketdim. Bu akalar Minecraft biz, bu Craft World. Voy voy. Uf. Parkur o'ynaymiz lekin akalar. Parkur qurdim. Yaqinda Qurbon bergan quryapti kanal. Ya. Parkur undan ham o'tamiz, lekin u Minecraft deganda olmoqchi bo'lay. Ketdi-da. Piu. Piu. Checkpoint yo'q. Oy, mana bu yerda bor faqat akalar checkpointimiz. Sizlar like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizning cho'tki videolarimiz olindi. Qichib yuborapti nimagadir qo'lim. Akalar bizni cho'tki videolarimiz lekin oldinda. Ikkita blok lekin sal-pal qiyin sakrash. Ayniqsa mana bu yerdan demoqchi edim. Mayli, suvni ichib olamiz. Mana sal-pal yorug'. Sakra. Buni chopdik. Endi ana u yerdan sakraymiz. Uy, ozgina o'tib ketimga. Hoppa. Akalar, sizlar like bosib qo'yinglar. Bosmagan bo'lsalar, bosganlarga rahmat. Yaxshi. Hozircha normalniy. Obuna bo'ling va like bosing. Rostdan ham obuna bo'ling va like bosing. Mana bu yerdan endi water drop qilish kerak. Bittasini olamiz, ketdik. Bismillah. Qani. Hoppa. O, water drop ham qildik. Mana bo'ldi. Ha, shumi parkurimiz? Easy bo'lib ketdik-ku akalar. Короче, easy parkur. Easy parkur ekan akalar. Skeletni kallasi-yu. Mana bo'ldi biz boy. Boy. Ana bo'lamiz. Bo'ldi, pakida ham yedik. Hammalar akalar, bugungi video yetar. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yinglar. Mana parkurimiz ham lekin easy bo'lib qoldi. Hammalar keyingi videoga ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.